Endi bitta yana suvni tejash degan mavzuimiz bor, ya'ni daraxtlarni o'sishi juda ham kuchli bo'lib ketsa yoki suv kam bo'lsa, suvni kamligidan taqsimlashimiz mumkin. Masalan, aytaylik, uzumlarda, shaftolida va noklarda o'sish juda ham kuchli bo'lib ketishi mumkin, ehtimoli bor va aytaylik yoki o'sishni kamaytirishga va suv kam bo'lgan paytda qaysi davrlarda suvni kamaytirishimiz mumkin degan savol qo'yiladi. Buni meva turidan kelib chiqib, o'sha novdalarda o'sish kuchli bo'lgan paytda unda ham har kuni sug'oramiz, lekin suvni miqdori qisqartiriladi. Aytaylik, odatiy paytda biz 2 soat suv beradigan bo'ladigan bo'lsa, shuni 1,5 soatga tushirishimiz kerak bo'ladi, lekin har kuni sug'oramiz. Ya'ni suvni qisqartirib, suv yo'q bo'lgan paytda ham kamroq sug'orishimiz kerak bo'ladi. Bu degani suvni umuman to'xtatib qo'yishimiz mumkin emas. Suvni miqdorini, kunlik miqdorini kamaytira olamiz o'sishni kamaytirish uchun. Bu odatda uzumda, nokda, aytib o'tganimdek, shaftolida ko'p qo'llaniladi. Olmada qo'llanganda olmani hajmiga, kalibriga ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun suv bilan o'sishni sekinlatishdan ko'ra boshqa usullarni qo'llaganimiz yaxshi hisoblanadi olmada.